izohid aka nega ba'zi chaqaloqlarda ko'zlari tez tez yoshlanib turadi bu holatda nima qilish kerak ota onalar ba'zi bir yangi tug'ilgan chaqaloqlarimizda ko'zni yoshlanib turishi va ko'zda shafaq to'planishi uchrab turadi bu ko'z yosh kanalini tug'ma yopiq bo'lishi sababli shunday holat kuzatiladi odatda nafaqat chaqaloqlarda balki katta odamlarda ham ko'z yosh har doim ko'z yosh bezlaridan ajraladi va ko'zni yuzasini yuvib ko'z yosh kanallari orqali burun va halqumga o'tib ketadi bu ko'z yosh kanallari homiladorlik paytida ya'ni embrionda yopiq holatda bo'ladi ya'ni o'zini maxsus yopiq pardasi bo'ladi bu yosh kanallarini ko'rib o'tsak yosh kanallari mana ko'zimizni ko'zning ichki burchagida kichkinagina mayda yosh tochkalari va yosh kanali shu yosh kanali orqali burunga ko'z yoshi har doim fiziologik holatda o'tib turadi chaqaloqlarda tug'ilishi bilan chaqaloqlar yig'isi ya'ni qichqirib birinchi yig'ishida mana shu ko'z yosh yo'lidagi yupqa pardamiz yorilib ko'z yosh yo'llari o'z ishini ya'ni o'z funksiyasini bajarishni boshlaydi ba'zi bir holatlarda bola tug'ilganda ba'zi bir sabablarga ko'ra baqirib yig'lamaydi yoki umuman yig'lamaydi va shuning natijasida mana bu ko'z yosh yo'lidagi yupqa pardamiz ochilmay qoladi va buni ochilmay qolish sabab ko'z yosh mana bu yo'l orqali burunga o'tishni o'rniga tashqariga oqishni boshlaydi ko'pincha bola uyg'oq holatda ko'z yoshlanib turadi bola uxlagan paytda ko'z yoshi ko'zning ichki va tashqi burchagida to'planib shafaq bo'lib kipriklarni yopishib yurishiga olib keladi chaqaloqlarda agar ko'z yoshlanishi kuzatilayotgan bo'lsa albatta shifokorga murojaat qilishi kerak va shifokor kerakli muolajalarni etapma etap bemorga ya'ni chaqaloqqa va chaqaloqni ota onasiga tushuntirib kerakli tavsiyalarni beradi chaqaloqlardagi ko'z yoshlanishini davolashda bir necha etaplari bor ya'ni birinchi etapi bu kerakli ko'z tomchi dorilari va chaqaloqni o'sha yosh kanali ustini maxsus massajlarini tavsiya qiladi bu massajni bemorni onasi qiladi va shifokor bu narsani bemorni onasiga qanday qilishni o'rgatib qo'yiladi va ma'lum paytdan keyin ya'ni bu o'sha massaj va tomchi dorilarni qilingandan keyin shifokor qayta ko'ruvga chaqiradi shifokor tavsiya qilgan massaj va ko'z tomchi dorilar bilan chaqaloqlardagi ko'z yoshlanishi o'tib ketmasa shifokor ikkinchi etap davo choralariga o'tadi ikkinchi etap davo chorasi shu chaqaloqlarga xos zondlar bilan ko'z yosh kanalini ochib tashlaydi şey. ba'zi bir holatlarda agar burun bo'shlig'ida yoki mana bu ko'z yosh kanali yo'lida jiddiy o'zgarishlar bo'lsa ya'ni suyak to'qimalarini shakllanishi buzilgan holatlar bo'lsa zondlar bilan ham bu ko'z yosh kanalini ochish imkoniyati bo'lmasligi mumkin agarda chaqaloqlarda zondlar bilan ham ko'z yosh kanalini ochib ko'z yosh kanalini funksiyasini tiklab berilmasa bu keyingi etap davo chorasiga o'tishga ko'rsatma hisoblanadi keyingi etap davo chorasi bu operatsiya yo'li bilan davolash ya'ni o'sha maxsus operatsiya yordamida ko'z yosh kanalini tiklash lekin bu operatsiya chaqaloqlarga tavsiya qilinmaydi ya'ni bolani yoshi yetarli yoshga to'lganida tavsiya qilinadi bu yoshgacha shifokor bolaga kerakli tomchilarni tomizib yurish kerakli muolajalarni olib yurishni tavsiya qiladi va shifokor nazoratida bo'lib turishi kerak agar shifokor nazoratida bo'lmasa ko'z yosh kanali yopiq bo'lsa kerakli tomchilarni o'z vaqtida muolajalarni olib yurmasa ya'ni operatsiyagacha bo'lgan muddatda ba'zi bir holatlarda ko'z yosh qopchasida yiringli yallig'lanish ya'ni dakrosistit kasalligi kelib chiqib dakrosistit kasalligini ne bir necha asoratlariga o'tib ketish ehtimoli ham bor shuning uchun bunday holatlarda albatta har doim shifokor nazorati ostida bo'lishi kerak ko'z yosh kanali yopiq holatlar bo'lsa albatta shifokorga murojaat qilib shifokor tavsiyasi bilan davo choralarini olishingiz kerak <tune>